Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shqo'rg'on avtosanoat podpiskchilari. Bugun 5-dekabr 2022-yilning asom kerak pullarni xaltalab kelganlar Rossiyadan tufalam 2022-yilda ishlab chiqarilgan Style variantdagi Cobalt'imiz berildi, Qatag'ana berildi. Mashinamizning bahosi 165 million bo'ldi. Naqd pullar berildi, ichinda formulina qilib adini o'tirib pochta nomer olib beramiz. Aga, xayrini ko'ring. Yaxshi kunlar aminin. Xayrini ko'ring. Aytga rozimisiz? Rozi bo'ling. Yo'lingiz bo'lsin, basın. Sen bundan gitemeyin. Yeşil çoğun numarım var. Telefon kılarsınız.